Assalomu alaykum. Bizni kuzatgan barcha qadrli obunachilarimiz. Sizlar bilan men yana Isfandiyor Dehqonov. Do'stlar, ancha oldin penabolok tayyorlashdi, ko'rsatib o'tgandik sizlarga. Lekin bu videomiz ancha muhokamalarga sabab bo'ldi, chunki to'liq yoritib berilmagan deb ko'p kommentariyalar yozishdi. Bugun mana qo'ldan kelgancha yana penabolok shu oldingi olgan videomizni tayyorlagan joyga keldik. Penna blogda qaytadan boshqatdan to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar, kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Xudo xolasa yaxshi video chiqadi. Qani mos biz boshladik. Hozir mana gips qo'shilyapti bunga. Mana. Gips qo'shilyapti. 35 kg gips, 60 litr yaqin suv. 1,5 kg sement. Mana buni aralashtiringlar. Mana aralashtirganingizni ko'rsa, sement mana. Bunisi penasi. Kompressor 50 talik. Mana bunisi pena bochkasi. Bu yerda tekin avtomatlar quyib ketganatdan. Voy, keyin tetib quyib olgandan keyin men ham bo'lib ketib qolar. Mana qatib qoldi mana. Ha, musqatib bo'pti. Qo'l kirmaydi. Keskatiga ancha. 10 minutda qatib Qolpa nechiga nechiydi? 63.20. 62.30. Bu yoq 30, bu yoq 60 mana. Juda ko'p kommentariya yozishdi. Mana to'g'ri ko'rasizlar endi. Rostdan ham tez qadi deganchi. Tezroq qatishni quyosh olish kerak. Bir kunda 10 res. Aslında 300 tadan aşağı bo'ladi, 300 ta bo'ladi. Endi 300 ta qo'yapti deganda, ne? Bo'ldi, shuna deyman, qayerga bo'lar ekan? Bunisi yangi ideyamiz. Ya'ni oxirgi qatoriga Kuniga 400 tadan. Masalan, uchun 10 kunda 4000 ta zakazni 10 kunda qo'yib beraman. 20 kunda quriydi. 1 oyda olib ketaveradi. 1 oyda tayyor bo'ladi. 1 oyda 4000 ta tayyor bo'lib, qurib olib ketaveradi. Xo'p. Lekin bunisi ham qiziq ekan mana. Ko'rishingiz mumkin mana. Eng oxirgi qatorda seysmik poyezd o'rniga o'rnatilib ketiladi, qalb o'rnatilmaydi. Vaqtdan yutiladi mana. Vaqtdan yutiladi. Yangi ideya. Xo'p, endi bu biznesni boshlamoqchi bo'lganlar uchun ham apparatlarni yetkazib olib borib o'rnatib beramiz.
imkon qadar sotishga yordam beriladi. Apparatlarimiz 10 million so'm bir kompleksi. Ishga tayyor holatda bo'ladi. 10 million so'm bo'lsa, yana eng kami 5 million yo bo'lsa 10 million so'm bilan ishni boshlasa bo'ladi. Obshiy 2000 dollar bilan ishni yaxshi yurgizsa bo'ladi. Endi bizni voha tomonidan zakat qilmoqchi bo'lganlar uchun 5000 tadan ko'p zakat qilishsa, olib borib o'rnatib, uyda qurib beramiz. Unisi ham bor ana. Xizmatlari ham bor. Endi bu tomondan aptetsa xizmat yetib ketadi. To'g'ri. Telefon nomlariga aloqa qilishlaringiz mumkin. Opsiyaga yozib qo'yamiz, aloqaga chiqa olasizlar.